Prezident Joe Biden yangi saylangan AQSh Kongressi huzurida o'z rejalari xususida hisobot beradi. Seshanba oqshomida bo'lib o'tadigan bu tadbir oldidan Oq uy matbuot kotibi Karin Jean-Pierre murojaat matni o'zgarishi mumkinligini, ammo ba'zi mavzular shubhasiz tilga olinishini bildirdi. Uning rahbarligi ostida biz ko'rayotgan muhim iqtisodiy taraqqiyot, iqtisodiyotimizni pastdan tepaga qarab qurib borish haqidagi qarashlari tilga olinadi. Oxirgi 2 yil ichida qabul qilingan tarixiy qonun hujjatlari yaxshi maoshli o'rta sinf ish o'rinlarini yaratib, kundalik tovarlar narxini pasaytirish orqali odamlar uchun real natija bermoqda, deydi u. Lekin, deydi tarixchi Jeremy Suri, bu murojaat doimgidek siyosiy maqsadlarni ham ko'zlaydi. Qilinadigan ishlar uchun siyosat muhim. Bu murojaat prezidentga har yili muhim masalalar kun tartibini belgilash va jamoatchilik muhokamasini unga hamda uning partiyasiga foyda keltiradigan tomonga yo'naltirish imkonini beradi. Ayni paytda unga nisbatan jamoatchilik bosimi ham oshadi, deydi u. Suri Baydenning o'ta o'ng guruhlardan demokratiyaga bo'layotgan tahdid mavzusiga yana qaytishini kutmoqda. Ukrainadagi urush masalasiga ham e'tibor qaratilishi kutilyapti. O'tgan yilgi murojaatda Biden endi boshlangan Rossiya bosqinini qoralab, G'arbni Ukrainaga yordam berishga chaqirgan edi. Biden shuningdek abort, qurolli zo'ravonlik va politsiya islohotiga oid yangi qonunlarni qabul qilish zaruratiga to'xtalishi mumkin. Ammo bularning ijrosi oson bo'lmaydi. Qonunlar Kongress tomonidan qabul qilinadi. Vakillar palatasi nazorati esa so'nggi saylov ortidan muxolif respublikachilar qo'liga o'tdi. Seshanba kuni vakillar palatasining yangi spikeri Kevin McCarthy nutq paytida Bidenning orqasida o'tiradi. I've been very clear. Mening qarashim aniq. Hozirgi yo'lni davom ettira olmaymiz. Muvozanat yo'liga o'tish uchun yo'nalishni o'zgartirishimiz kerak. Bunga qanday erishish haqida gaplashamiz, deydi McCarthy. Nutq paytida odamlar McCarthy'ning reaksiyasini ham kuzatib o'tiradi. If he frowns, agar qovog'ini chimirsa, noroziligini bildirsa, u hamkorlik qila olmaydigan ekstremist siyosatchidek ko'rinadi. Agar prezident Biden bilan muloqot qilishdan juda mamnundek ko'rinsa, u holda u o'z partiyasidagi o'ta o'ng guruhni, prezidentga qarshi chiqishni talab qilayotgan partiyadoshlarini norozi qiladi, deydi Suri. Biden mamlakatning oliy minbaridan xalqqa murojaat qilar ekan, siyosat, dabdaba va shaxslar to'qnashuvi yaqqol namoyon bo'ladi. Anita Powell, Behzod Muhammadiy, Amerika ovozi uchun.